Assalomu alaykum. Men ismim Adham Muzaffarov. Ushbu kursimizda sizlarni ko'rib turganimdan juda xursandman. Demak, mana yana bir yangi kurs boshlab oldik, ya'ni Bootstrap. Demak, bu videodan boshlab sizlar bilan Bootstrap o'rganishni boshlaymiz. Ushbu videoyimizda qisqacha tanishib o'tamiz, ya'ni Bootstrap o'zi nimaligi to'g'risida, tarixi, versiyalari va darsga nimalar kerakliklarini ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi qisqacha tanishib o'tamiz. Bootstrap bu mobil qurilmalar uchun moslashuvchan hamda front-end dasturlash uchun mo'ljallangan bepul va ochiq kodli CSS framework. Ya'ni biz Bootstrapdan foydalansak, proyektlarimizda umumiy saytni, demak, umumiy saytimizni moslashuvchan holatga keladi. Ya'ni hech qanaqa biz CSS kodlardan foydalanmagan holda saytimizni moslashuvchan qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bundan tashqari, xohlagan bir maketimizda Bootstrapdan foydalansak bo'ladi. Chunki Bootstrapdan foydalanish bepul va ochiq, bemalol kodlarni ko'rib, kodlarni o'zgartirish imkoniyatiga egamiz. Tepada CSS framework degandim, ya'ni CSS framework o'zi nima? CSS framework CSS yordamida osonroq, ko'proq standartlarga mos web dizayn yaratishga imkon beruvchi kutubxona. Demak, CSS framework bir kutubxona hisoblanadi, ya'ni CSS ga asoslangan. Demak, buni imkoniyati bizga maketimizni tezroq bitishiga yordam berish. Ya'ni misol uchun HTML CSS da biror bir maketni qiladigan bo'lsak, unga 5-6 soat ketadigan bo'lsa, Bootstrapdan foydalansak, ishimiz ancha tez bitadi. Misol uchun 1 soat yoki yarim soatlarda bitirishimiz mumkin. Bundan tashqari, aniq bir standartlarga moslashgan, moslashtirilgan, ya'ni bu standartlar umumiy kelishilgan standartlar hisoblanadi. Ya'ni biz misol uchun professional darajada bo'lmasak, CSS, HTMLda kodlarimizni deylik biror bir xatolar ketishi mumkin yoki shunga o'xshash bir muammolar bo'lishi mumkin. Lekin Bootstrapdan foydalansak, bu aniq bir tizimga ega, ya'ni standartlarga ega. Shuning uchun kodimiz ancha sifatli chiqadi. Bootstrap CSS va JavaScript kodlarini o'zida jamlagan bo'lib, sayt ko'rinishini bir necha daqiqalarda yasashga imkon beradi. Bootstrapda faqat CSS kodlar emas, balki JavaScript kodlari ham mavjud. Bu bizga saytni to'liq front-end qismini tugatishga yordam beradi. Ya'ni oddiyroq misol qilib aytadigan bo'lsam, oldingi darslarimni agar ko'rgan bo'lsanglar, misol uchun CSS da yoki CSS da biz menyu knopkasini yasagan edik va shu knopkani o'zini qoldirgandik. Ya'ni uni ustiga bosganimizda menyu chiqishini qilmagandik. Ya'ni buni biz JavaScriptda yoki Bootstrapda qilamiz deb aytib o'tgandim. Ya'ni mana xuddi shu joyga keldik. JavaScript orqali biz shu knopkamizni ishga tushirsak bo'ladi. Ya'ni shu knopkani bosganimizda menyu chiqishini bemalol Bootstrap orqali qila olamiz. Bootstrap dastlab Twitter Blueprint deb nomlangan, keyinchalik Bootstrap nomiga o'zgartirilgan. Asoschilari Mark Otto va Jacob Thornton. Endi kelinglar tarix to'g'risida gaplashamiz. Birinchi bob, demak, Bootstrap 1 2011-yil chiqqan, keyin ketma-ket Bootstrap 2 chiqqan, Bootstrap 3 chiqqan. Va 2015-yilda Bootstrap 4 alfa versiyasi, 2017-yilda beta versiyasi chiqqan va oxiri, demak, 2018-yilda Bootstrap 4 stable versiyasi chiqqan. Endi bu uchalasini farqini tushuntirib beraman. Ya'ni alfa, beta, stable. Ko'plar bilmasligi mumkin, ya'ni alfa nima, beta nima, shuni bir aniqroq tushuntirib beraman. Ya'ni alfa beta o'zi bular alfa beta test deb nomlanadi. Ya'ni bu testda ishlatiladi. Birinchi mana alfadan boshlasak, agar biror bir produktda, kompaniyada produktda chiqadigan bo'lsa, u produktda misol uchun kutubxona bo'lishi mumkin yoki biror bir softwaremi yoki oddiy mana Telegram shunga o'xshagan bir
software yoki kutubxonalar chiqadigan bo'lsa, umumiy kelinglar produkti deb atymiz, produktda chiqadigan bo'lsa, unda ba'zi bir kamchiliklar bo'lishi mumkin. Shu kamchiliklarni oldini olish uchun alfa testdan o'tadi. Ya'ni alfa testda kompaniyaning o'zini ichidagi xodimlar, ishchilar shu produktdan xato topishadi va shu xatolarni to'g'rilash jarayoni alfa test deb nomlanadi. Endi bulardan o'tgandan keyin beta testga o'tishadi. Beta testda produktani keng ommaga taqdim etishadi. Ommaga taqdim etgandan keyin shu foydalanuvchilar tekshirishadi, misol uchun xato kamchiliklar bo'lsa, nima demak, kompaniyaga murojaat qilib xatolarni ko'rsatishadi va shu xatolarni kompaniya to'g'rilashni boshlaydi. Va bu beta testda. Va beta testdan o'tgandan keyin uje stabilni holatga keladi. Ya'ni ana o'sha versiyasi Bootstrap 4 chiqadi. Endi savol tug'ilishi mumkin. Misol uchun, agar yana qo'shimcha imkoniyatlarni kiritmoqchi bo'lsa yoki deylik xatolarni to'g'rilamoqchi bo'lsa, ya'ni shuni o'zida ham, ya'ni beta testdan o'tgan taqdirda ham xatolar bo'ladigan bo'lsa va beta testidan o't bo'lgan bo'lsa, unda keyingi versiyasini chiqarishadi, ya'ni Bootstrap 5. Demak, Bootstrap 5 2020-yil chiqqan, alfa va beta testlardan o'tgan, beta testini adashmasam dekabrda o'tishgan. Keyin 2021-yilda Bootstrap 5 stable chiqqan. Agar kim bu videoni misol uchun 2021 emas, balki 2022 bo'lar yoki undan tepasi bo'lar ko'rayotgan bo'lsa ushbu videolarni va Bootstrap versiyasi o'zgargan bo'lsa, deyarli qo'rqinchli holat yo'q. Ya'ni bemalol ushbu video kursi tugatib turib ham boshqa versiyalarda ishlasa bo'ladi. Chunki deyarli kodlar o'zgarmaydi, ya'ni shu ishlatilayotgan komponentlar hammasi saqlanib qoladi, asosiylari agar o'zgartirilgan taqdirda ham o'zini deylik saytida e'lon qiladi, shu o'zgartirishlar kiritildi deb, shunga qarab bemalol to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Demak, bu versiyasi, demak, biz hozir ushbu video kursimizda Bootstrap 5 dan foydalanamiz. Agar sizlar Bootstrap 5 emas, balki 6 bo'ladigan bo'lsa, bemalol ushbu videoni ko'rsangiz bo'ladi. Agar keyinchalik shu versiyalar chiqqanda, balki qo'shimchalar kiritilsa, shu boshqa versiyalarga ularni ham video qilib chiqararman. Endi buni vaqt ko'rsatadi. Hop, endi Bootstrap 5da ba'zi bir o'zgartirish kiritildi, ya'ni Bootstrap 4 ga qaraganda biroz farq qiladi. Demak, mana birinchisini ko'radigan bo'lsak, RTL chiqqan, ya'ni right to left imkoniyati. Bu imkoniyat bizga nima beradi? Misol uchun, biz saytimizdan chapdan o'ngga qarab to'g'rilasak, endi Bootstrap 5da biz shu right to left dan foydalansak bo'ladi. Ya'ni ma'lum bir kodlarni qo'ygan holda foydalana olamiz. Bu bizga nimaga kerak desa, bizga deyarli kerak emas bu narsa, lekin ba'zi bir deylik tillada yozuv o'ndan chapga bo'lishi mumkin. Ya'ni oddiy misol arab tili. Arab tilida o'ndan chapga yoziladi. Shuning uchun umumiy dizaynni qo'yotganda ham shunga qaraladi. Demak, shu imkoniyat qo'shildi. Keyin Bootstrap 4da agar kim foydalangan bo'lsa, jQuery bo'lardi, ya'ni kutubxonasi shunda, demak, foydalanardi JavaScript umumiy imkoniyatlarini foydalanish uchun. Endi shu jQuery umuman olib tashlandi Bootstrap 5da. Uning o'rniga vanilla JavaScript ishlatiladi. Vanilla JavaScript o'zi, ya'ni asosiy shu JavaScript o'zi ishlatiladi. Keyin Internet Explorer brauzeri, ya'ni 10 va 11-inchilari qo'llab-quvvatlashni to'xtatdi. Ya'ni endi agar misol uchun sizlar maketinglarni Internet Explorerda qo'yotgan bo'lsangiz va Bootstrap ishlatmoqchi bo'lsangiz, ya'ni Bootstrap 5 ishlatmaganingiz ma'qul. Ya'ni bundan voz kechgani uchun xato kamchiliklar bo'lishi mumkin. Keyin grid tizimi yaxshilandi. Agar adashmayotgan bo'lsam, Bootstrap 4da grid tizimida floatdan foydalanishgan, endi hozir Bootstrap 5da flexga o'zgartirgan.
keyin yangi moslashuvchan font kiritildi. Bundan tashqari yangi off canvas komponenti ham qo'shildi. Bootstrap 5 ga. Bularni video davomida ko'rib boramiz va boshqa yangi komponentlar va imkoniyatlar qo'shildi. Hop, endi darsga keladigan bo'lsak, darsda bizga nimalar kerak bo'ladi? Birinchi navbatda kod editor, har doimda Visual Studio'dan foydalanamiz. Browser Google Chrome. Bootstrap versiyasi 5. Va bizga har doim demak dokumentatsiya kerak, ya'ni Bootstrap dokumentatsiyasi. Ya'ni frameworklar bitta Bootstrap framework emas, juda ko'p frameworklar mavjud va har bir frameworkga o'zini dokumentatsiyasi mavjud. Va shu dokumentatsiyasiga qarab turib, demak, biz shu frameworkdan foydalana olamiz. Har doim, demak, agar Bootstrapdan foydalanmoqchi bo'lsak, proyektlarimizda dokumentatsiyasidan ochib o'qiylik. Ya'ni nima qilmoqchimiz, shunga qarab, demak, dokumentatsiyasidan foydalanamiz. Keyin yana bir narsani aytib o'taman. Dokumentatsiyasini o'rganish mobaynida ma'lum bir misol uchun deylik classlar, komponentlar ko'p qo'llaniladi, ya'ni sayt maketini yasashda ularni iloji boricha yodlab olishga harakat qilinglar. Lekin kamroq ishlatiladigan komponentlar yoki classlar bo'ladigan bo'lsa, ularni faqat ishlatib ko'ringlar, ya'ni qanaqa ishlashini tushunib olinglar. Keyinchalikda misol uchun shu komponentdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, bemalol dokumentatsiyasidan ko'ra olsangiz bo'ladi. Lekin yodlab olganingiz, ya'ni ko'p ishlatiladigan komponentlar, bularni deyarli yodlab olinglar. Sababi kodlarda har doim dokumentatsiyasiga kirib ko'rib o'tirishga ham ancha vaqt ketishi mumkin. Shuning uchun yodlab olgan yaxshi. Hop, endi Bootstrap o'rganishni boshlashdan oldin biz qaysi texnologiyalarni bilishimiz kerak deb savol bersangiz, HTML CSS bilishingiz kerak. Ya'ni mana asterisk belgisini qo'yganman. Ya'ni bu bilishingiz kerak bo'lgan texnologiyalar. JavaScript SAS bilishingiz yaxshi, bilmasangiz ham hech qanaqa bir yomon tarafi yo'q. Ya'ni biz deyarli JavaScript kodlardan foydalanmaymiz. Umumiy shu darsimiz mobaynida deyarli maketdan foydalanmaydi. Endi foydalanish mumkin ba'zi bir boshqacha xususiyatlardan foydalanganimizda JavaScriptdan foydalanamiz. Lekin asosan, demak, Bootstrap o'zidan foydalanamiz. Lekin yana bir narsa bor. Misol uchun saytimizni to'liq Bootstrap o'zida qila olmaymiz. Sababi maketimizda Bootstrapda yo'q ranglar yoki komponentlar ishlatilgan bo'lishi mumkin yoki komponentlar sal biroz boshqacharoq bo'lishi mumkin. Ya'ni umumiy xususiyatlari yoki CSSdagi umumiy stillari bularni biz CSSda to'g'rilaymiz. Shuning uchun ham HTML CSSni bilishimiz kerak bo'ladi. SASni bilishimiz bizga nimaga kerak desangiz, ya'ni Bootstrap 5da bitta imkoniyat qo'shilgan, ya'ni menimcha boshqa versiyalardan bo'lsa kerak, ya'ni Bootstrap 5 cha SAS fayli ham bor, undan foydalansak bo'ladi va shu SAS fayllarini o'zgartirsak ham bo'ladi, ya'ni SAS orqali. Shunda misol uchun yangi komponent qo'shishimiz mumkin, class yoki bo'lmasam, yangi ranglar yoki ranglarni o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Buning uchun men SASni bilishimiz kerak. Demak, videoyimizni ushbu joyda to'xtatamiz. Keyingi videodan, demak, dokumentatsiyasini ko'rishni boshlaymiz.